Madina shahrida joylashgan ayol va qizlarni va yigitlarni ham birday qabul qiladigan Toyiba universiteti haqida gaplashamiz. Yigit va qizlarni qabul qiladigan Madina shahridagi yagona universitet hisoblanadi. Payg'ambar alayhissalom masjidlaridan 6 yoki 7 kilometr uzoqlikda joylashgan. Universitetga kirish uchun bakalavrga yosh chegarasi 17 dan 25 yosh oralig'ida, magistratura uchun 30 yoshgacha, PhD doktoranturaga 35 yoshgacha qilib belgilangan. Bu universitetga kirish uchun Saudiyadagi boshqa universitetlarga o'xshab imtihon talabi qo'yilmagan. Demak, bu Toyiba universiteti. Mana bu Madina Islom universiteti, ko'rdinglarmi? Mana. Bu faqat yigitlarga, qizlarni qabul qilmaydi. Faqat bitta Madina shahrida shu davlatniki qonuniy universitet hisoblanadi. Ayol qizlarni va yigitlarni qabul qiladi. Xo'p. Mana bu taraf yigitlarning kampusi hisoblanadi. Qizlar bu joyda o'qimaydi. Qizlar birgalikda yurmaydi. Bu tarafda qizlarning kampusi joylashgan mana. Ana shu ayollarning, qizlarning kampusi tarafi hisoblanadi. Bu taraflar bo'lsa yigitlarniki. Yo'q, o'tilmaydi. Universitetning yotoqxonasi ham o'zida emas. Universitetning yotoqxonasi ham 1 yoki 2 kilometr uzoqlikdagi binolarda joylashgan. Bu Toyiba universitetini kirganinglardagi chap tomoni manzarani qaranglar. O'tgan yil kelganimda mana shu joyda xurmo solgandi. Mana xurmoni urug'lar, buni ham ma'lumotlarni bilib olinglar mana. Xurmo solyapti. Avgust oyida to'laqonli pishadi. Videosini ham qo'yib qo'ysam kerak. O'tgan yil mana shu joyda men narvonga chiqib olgandim. Xurmolarni terishadi mana shu joyda. Mana xurmo bu yotibdi hamma joy. Universitetda 30 ga yaqin fakultetlar mavjud. Uning ichida ham diniy, ham dunyoviy fakultetlar bor. Misol uchun dunyoviy fakultet deganda doimgidek biznes, IT, ximiya, biologiya, shunga o'xshash sohalar. Va mana bu islomiy yo'nalishlarda bu joyda Qur'on fakulteti bor va siyrat fakulteti bor va shunga o'xshash yana islomiy yo'nalishlar mavjud. Bu universitet ham boshqa universitetlarga o'xshab sizlarga imtiyozlarni ajratib beradi. Har oyda $226, ya'ni 840 riyaldan stipendiya beradi. Kelganinglarda sizlarga yordam puli qilib beradi, ya'ni xonani jihozlashga, kitob olishga va o'qishga kirganinglardan keyin sizlar bepul aviachiptdan olib kelasizlar. O'sha universitet hisobidan bo'ladi. Uyga bir marta borib kelish, ya'ni 1 yilda bir marta dam olish paytlarida borib kelish uchun sizlarga har yili bepul aviachiptalarni taqdim etadi. Va undan tashqari haj va umra qilish imkoniyatlari ham bo'ladi. Universitetni yakunlaguningizcha bir marta haj qilish imkoniyati beriladi. Undan tashqari istagan paytingizda umra amallarini bajarsangiz bo'ladi. Chunki bu Madina shahri. Madinadan Makkaga ana boring 400 kilometr. Misol uchun siz poyezd chiptasini oladigan bo'lsangiz ham, boshqa qiladigan bo'lsangiz ham ko'p narsalar diskount qilib beradi. Ya'ni chegirmasi bor. Talabalar kelgandan keyin ichki sayohat uchun, misol uchun Riyodga bormoqchisiz, misol uchun Jiddaga uchmoqchisiz. Ana shu holatda sizga 50% chegirmalar beradi. Mana bu universitetni qabul va tasjil bo'limi ekan, ya'ni bu joyda sizlarning hujjatingizni ko'rib chiqishadi. Misol uchun sizlar hujjat topshirdinglar, rad javobi kelib qoldi yoki qabul bo'ldinglar-da, qabul bo'lganinglardan keyin sizlarga yana pochtalarga xabar kelmayapti. Misol uchun viza javoblari yoki nimadir muammo bo'ldi-da, mana shu joyga kelib turib, nima muammo bo'lganini so'rab olsanglar bo'ladi. Bu universitetni dekanat bo'limi hisoblanadi. Misol uchun sizlar hujjat topshirdinglar, o'qishga kirdinglar, kelganinglardan keyin fakultetni tanlash, joylashish, oylik stipendiyalarni olishinglar va boshqa pul yordamlarini mana shu joydan hal qilinadi sizlar. Toyiba universitetining fakultetlari joylashgan bino. Bundan tashqari yana boshqa binolar bor. Bu joyda asosiy Qur'on fakulteti, ijtimoiy fanlar, tarix, shunga o'xshash yo'nalishda joylashgan. Hozir birgalikda ichkari kirib ko'ramiz. Asosiy maydonini Qur'on fakulteti egallagan. Mana bu ikkinchi qavatlarda ijtimoiy fanlar va yana boshqa media sohalari bo'yicha fakultetlar egallagan. Ikkinchi qavatda professor, doktor va mashhur odamlarning xonalari joylashgan. Video davomida ko'rsataman va sinf xonalarini ham ko'rib olasizlar. Chap tarafda masjid bor. Har bir fakultetda shunaqa masjid xonalarini ajratib qo'yishgan. Mana har bitta fakultetda shunaqa masjid xonalari mavjud. Talabalar uchun va mana shu joyda ishlaydigan xodimlar uchun ajratilgan. Universitetning o'zini masjidi ham bor, ya'ni katta masjidi. Hovlisida 2 yoki 3 katta masjidi bor.
Hop, universitetda nogironlar o'qishi ham mumkin. Ya'ni lift qo'yib qo'yilgan. O'shadan foydalanib bemalol yurishlar mumkin. Qur'on fakultetining 2-qavatida professor, doktor va katta o'qituvchilar o'tiradigan xonalarni ko'rishingiz mumkin. Mana shu joyda o'sha o'qituvchi professorlar o'tirishadi. Mana bu xonada Payg'ambar alayhissalom masjidlarining imomi, Nabaviy masjidining imomi doktor Burxachi o'tiradilar. Mana shu xonada. O'sha Qur'on fakultetida o'qiydigan talabalarni imtihon qilib oladilar. Tasavvur qilinglar. Nabaviy masjidining imomi o'zlari imtihon qilib mana shu joyda talabalarga va'zda darslar beradilar. Mana shu Qur'on fakultetida joylashgan sinfxona. Talabalar mana shu joyda ustozdan dars olishadi. Va mana bu o'rindiqlar mana. Har bitta talaba uchun belgilangan o'rindiqlar. Mana joyda ustoz turib dars berar ekan va mana bu joyda talabalar o'zlarining darslarini topshirishar ekan. Bugun takrorlash ekan. Har 6 oylik, ya'ni har semestrda ikkitadan takrorlash bo'lar ekan. O'sha takrorlashda bitta takrorlash darsi uchun sizlarga 25 ball qo'shib berilar ekan. Kredit modul tizimida ishlar ekan bu joyda ham. Misol uchun ikkita takrorlash darsi bo'ladigan bo'lsa 50 ball bo'ladi. Semestrni yakunlashingiz uchun sizlarga ko'pi bilan 100 ball kerak bo'lar ekan. Eng kam ball o'sha 55 ball hisoblanar ekan. O'shan bilan yakunlar ekansizlar. 5 baho olmoqchi bo'lsangiz 100 ballni olishingiz kerak bo'lar ekan. Demak, bugun takrorlash, hozir talabalar kelishadi. Talabalar kelib mana shu joyda imtihon topshirishadi, ya'ni takrorlash darsi bo'ladi. Bu fakultet ichida joylashgan tahorat qilish joyi va bu yoqda hojatxonasi. Bunaqa hojatxona va tahoratxonadan fakultetning o'zida bitta emas, 3-4 ta joylashtirilgan. Ozodalikni ko'rishingiz mumkin. Endi to'liqonli bilishingiz uchun, ko'rishingiz uchun men hamma joylargacha ko'rsatyapman. Tahoratxona bunaqa joylarni ko'rsatish noto'g'ri bo'lsa ham, talabalar qanaqa sharoitda yashashyapti, ko'ringlar deb sizlarga to'liqonli ko'rsatib beryapman mana. Hop, bu fakultet ichida ochilgan coffee shop, ya'ni kofe, shunaqa narsalarni qilib beradigan kichik bir market. Bunaqa marketdan har bir fakultetda bor. E'tibor beringlar, ko'chada 20 real sotadigan mana bu kofelarini bu yerda 12-10 realdan sotadi. Talabalarga qulaylik bo'lish maqsadida shunaqa arzonlashtirib qo'yilgan. Bu yoqqa e'tibor bersanglar, ayollar kampusi joylashgan. Bu ayollar kampus tarafi, faqat ayollar o'qiydi. Bu taraf mana ko'ryapsizlar, erkaklar o'qiydigan joy. Hop, bu Toyib universitetining o'ziga qarashli bo'lgan kutubxonasi. Talabalar mana shu kutubxonadan o'zlari foydalanishlari mumkin bo'ladi. Kutubxona juda ham katta. Shu paytgacha videolarni ko'rib kelyapsizlar. Saudiya Arabistonidagi deyarli hamma universitetlar kutubxonasi katta qilib joylashtirilgan. Kichik yoki bir xona yoki bitta zal qilinmagan. Hop, hozir kutubxonaning 3-qavatidaman. Mana shu holatda 3 ta qavatdan iborat. 2-qavat, 1-qavat, ya'ni reception qavati. Hozirlarga kitoblarni joylashuvini ham ko'rsataman. Talabalarga hamma sharoit qilib berilgan, mana qaranglar. Notebook bilan kesibantda hamma narsa elektron narsalarni qilib qo'yilgan. Bu yoqda mana kitoblar o'zining sohasi bo'yicha inglizcha, arabcha kitoblarni joylashtirilgan. O'sha doim aytaman, o'sha dunyoviy sohalarda ingliz tilida darslar bo'lib o'tadi deb. Mana o'sha kitoblar mana shu joyda ko'rishingiz mumkin. Mana. Ko'ryapsizlar? Bu kutubxonaning 2-qavati deyarli bir xil, ko'ryapsizlar. Sharoiti ham teva bilan bir xil qilib qo'yilgan. Bu arab tili kitoblar joylashgan qavati. Menimcha hamma kitoblar arabiy matnda, 2-qavatda, 3-qavatda faqat inglizcha yozilgan ekan kitoblar, men ko'rib chiqdim. Mana. Sharoitlari hammasi yaxshi mana. Talabalarga ajratilgan sharoitlar. Hop, mana talabalarga kompyuter jihozlari ham qilib qo'yilgan. Xohlasa o'zi mana shu yerda ishini qilib, darsini qilib o'tiradi. Bu universitetning o'zining avtobuslari. Yotoqxonadan universitetga, universitetdan yotoqxonaga bepul talabalarni olib ketib qo'yadi. Ana. Toyiba universitet. Ko'rdinglar? Ayollar kampusida alohida, bu yigitlar kampusi mutlaqo bepul xizmat ko'rsatadi avtobuslar. Hozir endi dars vaqti tugadi. Dars vaqti tugagan paytda olaman ekan.
To'liq ma'lumot olib, universitetga hujjat topshirmoqchi bo'lsangiz, pastda belgilangan Telegram havolasi orqali bizga murojaat qilishingiz mumkin. Ma'lumot ko'proq insonlarga yetib borishi uchun videoga like tugmasini bosib qo'ying. Universitetlar haqida ma'lumotni o'tkazib yubormaslik uchun sahifamizga obuna bo'lib qo'ying.